Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Siz Vodiy savdosi kanaldasiz. Kanal ijodkorlari bugun ham sizlarga foydali bo'lgan videoroliklarni taqdim etishda davom etadi. Azizlar, siz o'z sarmoyangizni kamchiqim va serdaromad qilish maqsadida o'zingizga tegishli bo'lgan hududlarda konteyner temir mahsulotlaridan zamonaviy issiqxona, firma, zabor, naves va xonadoningizni pol qismini sifatli va hamyonbop narxlarda bitirishni istasangiz, unda biz sizga ish darajasi sifatli va hamyonbop bo'lgan ustalar xizmatini taklif etamiz. Agarda siz chindan ham issiqxona, firma, zabor va naves qilish niyatida bo'lib, ish darajasi oliy va hamyonbop bo'lgan ustalarni izlayotgan bo'lsangiz, ushbu videorolikni oxirigacha ko'rishingizni va ekraningizdagi raqamlarga murojaat etishingizni tavsiya etamiz. Azizlar, ushbu videorolikimiz yoqsa albatta like bosing, bizni qo'llab-quvvatlash uchun kanalimizni Telegram, Instagram tarmoq orqali do'stlaringizga tavsiya eting. Vodiy savdosi kanali doimo sizlar uchun ishlaymiz.